فلا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. الله تعالى aytyapti ki susaymanglar va g'amgin bo'lmanglar. Va agar haqiqiy mu'min bo'lsangiz, siz g'olib bo'lgansiz. Bu oyat İslomning hali davlati bo'lmagan bir paytda ibtidoiy bir bosqichda, ya'ni İslomning go'daklik chog'ida nozil bo'lgani. İslom faqat Arab yarim oroliga cheklangan va faqat Arab millatiga cheklangan, boshqa xalqlarga hali İslom yetib bormagan bir bosqichda edi. Arablar u paytda faqirlikda, nochorlikda yashashardi va dunyo jihatdan torlikda yashashardi. Yeydigan narsalari xurmo, tuyalarning go'shti va arpa edi. Kiyadigan narsalari dag'al, qo'pol va matolardan liboslar kiyishardi. Ularning uylari jundan va loydan qilingan uylarda yashashardi. Ular xuddi bir qorong'i kechadagi qo'ylarga o'xshagan bir himoyasiz holatda edi. Alloh taolo ularni tasvirlaydiki va Alloh taolodan ko'ra balog'atliroq va daqiqroq tasvirlovchi yo'qdir. Astag'fir billah. Va zkuru id antum qalilun mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhattafakum an-nas. Yer yuzida oz va xorlangan paytingizni eslanglar. Odamlar sizlarni talon-taroj qilishidan qo'rqar edingizlar. O'sha paytda arablar ilk musulmonlar holati mana shunday edi. Rum bilan forslar bo'lsa, buni aksincha butun olamni rahbarlari edilar. Ya'ni bashariyatni, madaniyatni ular xo'jayinlari. Butun olamni sharqdan g'arbgacha ular o'zaro bo'lib olgan edilar. Masalan, sharq forslarning hukmini ostida bo'lsa, g'arb rumlarning hukmini ostida edi. Va ular uchun hayot nihoyatda yengil qilib qo'yilgan edi. Dunyo keng qilib qo'yilgan edi. Rizq ro'zlarida mulkovchilik bor edi. Va butun shaharlar, xalqlar ularga yaqinlashgan edi, ularga itoat qilar edi. Mana shunday bir holatda, mana shunday qiyin sharoitda va umid uchqunlari bo'lmagan bir zulmat paytda Qur'on mana shu ikkita katta kuchni maydonga chaqirdi. Va avvalgi mu'minlari qalbida ishonch paydo qildi va islom bilan izzatlanish, sharaf paydo qildi. Alloh taolo aytdiki: "Va la tahinu va la tahzanu va antum al-a'launa in kuntum mu'minin." Susaymangiz va g'amgin bo'lmangiz. Agar haqiqiy mu'min bo'lsangizlar, sizlar g'olib bo'lmoqchisiz. Shubhasiz Qur'on Qurayshni maydonga chaqirdi. Quraysh mushriklarini va o'sha paytdagi eng katta imperiya bo'lgan Rim bilan Fors imperiyalarini maydonga chaqirdi. Va kichik mu'min jamoatni shu paytdagi rahbar bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga tasalli uchun Alloh taolo Yusuf surasini nozil qildi. Aytdiki: "Astag'fir billah, laqad kana fi Yusuf va ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin." Va tahqiq Yusuf va uning birodarlarida so'rovchilar uchun oyat alomatlar bordir. Allohning qudratiga dalolat qiladigan nishonalar bordir. Va bu surani oxirida Alloh taolo payg'ambarimizga va bu ummatga ham ishoralar qildi. Xush xabarlar berdiki, istag'firullah, hatta irastay asar rusulu va zannu annahum qad kudibu ja'ahum nasruna. Qachonki o'sha payg'ambarlar noumid bo'lganida va yolg'onchi qilindik, ya'ni endi bu xalqlarimiz bizga iymon keltirmaydilar deb gumon qilgan paytlarida ularga bizning g'alabamiz keldi. Fa nujiya man nasha, va biz xohlagan zotlarga najot berildi. Va la yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin. Bizning azobimiz jinoyatchi qavmdan qaytarilmas. Laqad kana fi qasasihim 'ibratun li ulil albab. Va tahqiq ularning qissalarida aql egalari uchun ibrat bordir.
Ma kana hadisa yuftara. Bu Kur'an to'qib chiqarilgan söz emas. Walakin tasdiqol ladzi bayna yadayhi. Lekin o'zidan avvalgi kitobni tasdiqlovchi. Va tafsila kulli shay'in wa huda wa rahmatan liqawmin yu'minun. Va iymon keltiradigan qavm uchun barcha narsalarni mufassal bayon qiladigan hidoyat va rahmatdir. Va shu paytda Qasos surasi nozil bo'lib, Alloh taolo mana shunday bir mu'minlar nomid bo'ladigan paytda va qiyin bir holatda ularga dalda qilib aytdiki: "Astagfirullah, tosin min tilka ayatul kitabil mubin." Bu ochiq kitobning oyatlaridir. "Natlu alayka min naba'i Musa va Fir'auna bil haqqi liqawmin yu'minun." Biz sizga Musa va Fir'aunning xabarini iymon keltiradigan qavm uchun haq rost nozil qildim. Haq rost tilovat qilamiz. "Inna Fir'auna ala fil ard va ja'ala ahliha shiya." Albatta Fir'aun yerda tug'yonga ketdi va o'z aholisini bo'lak-bo'lak qilib oldi. "Yastaghifu ta'ifatan minhum yudabbihu abna'ahum va yastahyi nisa'ahum." Ulardan bir toifasini, ya'ni Bani Isroilni xorladi. Ularning bolalarini so'yib, ayollarini tirik qoldi. "Innahu kana minal mufsidin." Albatta u buzg'unchilardan bo'ldi. "Va nuridu an namunna ala alladhina istudayfu fil ard." Alloh taolo aytayaptiki, biz yer yuzida xorlangan zotlarga marhamat qilishni istadik. Va bu gaplar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga va uning o'sha paytda zaif va kichik bo'lgan jamoatiga, sahobalarga tegishli gaplar edi bular. Va ularga ishora edi. Biz yerda xorlangan, zaif sanalgan zotlarga marhamat qilishni istadik. Fana ja'alahum a'immata va naj'alahum al-varithin. Va ularni peshvolar va Fir'aun mulkiga voris qilishni, merosxo'r qilishni istadik. Va numakkina lahum fil ard. Va yer yuzida ularni barqaror qilishni. Va nuriya Fir'auna va Haman va junudahuma minhum ma kanu yaqrun. Fir'aun, Haman va ularning lashkarlariga ular qo'rqgan narsani, ya'ni mulk va saltanatlarni ketib qolishini ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldi. Bu oyatlar sahobalarga va payg'ambarimizga dalil. Ya'ni zaif sanalgan kishilar ilgariki ummatlarda ham Alloh tomonidan nusrat kelishi sababli g'alabaga erishib, mulk va saltanatga erishgan edilar. Va bu payg'ambarimizga ham xushxabar edi. Dunyoda biron bir kishi, ya'ni biron bir yaxshilikka yo'yuvchi yoki xoh u folbin bo'lsin, xoh nihoyatda zakovatli odam bo'lsin yoki bir uzoq ko'rishli odam yoki nihoyatda kuchli farosat berilgan bir odam bo'lsin yoki nihoyatda kuchli taxminlar qiladigan bir odam bo'lsin, u mana shu payg'ambarimizni mu'min bo'lgan zaif jamoatini, o'sha paytda xorlangan kichik sonli va tayyorgarligi bo'lmagan jamoat haqida ushbu so'zni ayta olmasin. ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين. ularga g'alabani va'da qila olmasdi hech kim. Mana shu oyatlar ilk islomiy jamoatni, mu'minlarni qalblarini, ularni jonlarini ishonchga to'ldirdi. Ularning qalblarini umidga to'ldirdi. Va ular mana shu dunyoni boshqarib turgan katta kuchlarga xuddi faxrli liboslar kiyib olgan butlarga qaraganday qaray boshladilar. Xuddi o'rnatib qo'yilgan bir haykalga, jonsiz jonliqlarga qarayotgandek qarar edilar. Alloh taolo buni tasvirlab beradiki, astagfirullah, va idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum. Qachon ularga qarasangiz, ularning jismlari sizni ajablantiradi. Va in yaqulu tasma' liqawlihim. Agar ular gapirsalar, ularning gapiga quloq tutasiz. Ka'annahum khushubun musannada. Go'yoki ular
devorga suyab qo'yilgan chirigan yog'ochga o'xshaydilar. Ya'ni mana shu toqatlarga chirib ketgan yog'ochlarga qaragandek qaray boshladilar. Va arablar mu'minlar mana shu ishonchga to'lgan holatda Arab yarim oroldan chiqishdi. Va islom bilan izzatlangan holatda, islom bilan faxrlangan holatda, chuqur iymon bilan Arab yarim oroldan chiqdi. O'sha paytda arablar va butun bashariyat ikkita go'yoki ikki arslonning orasida. Ya'ni bir tomonda Rum arslon bo'lsa, boshqa tomonda Fors bor edi. Lekin mu'min jamoat, sahobalar jamoati boshqa bir quvvatga ega. Bu odatdan tashqari bir quvvat edi. Samoviy, ilohiy bir quvvat. Ularga islom bergan bir quvvat edi. Shuning uchun ular boshqa ummatlarga o'xshamagan bir ummat, boshqa insonlarga o'xshamagan bir inson edi. Ular hech narsaga molik emas edi. Yerdan biron bir qismiga hukmron emas edilar. Lekin vaqtiki Alloh taologa iymon keltirganlarida va ularga samoviy haqiqatlar zohir bo'lganida ular inson bilan insonning orasidagi farqni tushundilar. Ular kufr bilan iymonning orasidagi farqni tushundilar. Va ular haqiqat bilan suratni orasidagi farqni tushundilar. Suv bilan sarobni orasidagi farqni tushundilar. Alloh taolo ularning basiratini ochganida va ularning ko'zlaridan pardalarni ko'targanida ular narsalarning asliga, haqiqatiga qaray boshladilar. Va insonning haqiqatiga qaray boshladilar. Nima bu insonning haqiqati? Insonning haqiqati yeyish, ichish, o'ynab kulish emas. Ular insonning haqiqatini bilganlarida, iymonning haqiqatini bilganlarida yer yuzini ortiga qaray boshladilar. Mana shu bizga ko'rinadigan cheklangan olamni ortiga qaray boshladilar. Va mana shu aldovchi ko'rinishlar, zohiriy narsalar va saroblar ularga yengil ko'rina boshladi. Ya'ni go'yoki dunyoni boshqarib turgan toqatlar ularning ko'zida yengillashib bir haykallarga, sarobga o'xshab qoldi. Aslida kuch bo'lmagan bir narsaga o'xshab qoldi. Va ularga katta-katta imperiyalarga ular xuddi erkalatib boshqariladigan bir itlarga qaragandek qaray boshladilar. Xuddiki qafasi ichida sayrayotgan bir qushga qaragandek qaray boshladilar. Oltindan bo'lgan bir qafas ichida. Uni idishi oltindan, buni suv ichadigan idishi oltindan, lekin qafas qanchalik keng bo'lmasin, qanchalik qimmatbaho narsadan bo'lmasin, qafasligicha qoladi. Qamoq qanchalik keng bo'lmasin, qanchalik uningda bog'lar, bo'stonlar bo'lmasin, baribir qamoqligicha qoladi. Sahobalar mana shu podshohlarga, mana shu vazirlar deb nomlanuvchi kimsalarga va lashkarlari qo'mondonlari deb faxrlanadigan kimsalarga, faylasuf va oqillar, saroy ahllariga xuddiki bir teatrda o'ynayotgan aktyorlarga qaragandek qaray boshladilar. Xuddiki ularga bir tayyor ishlari yozib berilgan va shuni ijro qilish buyurilganga o'xshardi. Ular faqat bir aktyorlar edi. Ularning dillari bo'sh, ruhlari zaiflashgan, aqllari forig'on. Ularni mana shu bo'shligini faqatgina ulardagi mol dunyo to'ldirib turardi. Va rohat va farog'at, o'tkinchi bir lazzatlar go'yoki ular o'sha bo'shligini to'ldirib, ularni vaqtinchalik aldab turardi. Zohirdan qaraganda ular harakatlanayotgan insonlar, lekin haqiqatda ular harakatlanayotgan suratlar edi. Ular o'zining irodasi bilan, o'zining ixtiyori bilan harakatlanmaydi. Ular bir ulug' g'oya uchun faoliyat qilmaydi, harakat qilmaydi. Ular faqatgina yeyish, ichish uchun harakatlanadi. Ular faqatgina lazzat, ayshu ishrat qilish uchun yashaydi. Bashariyat uchun ularda bir rahmat yoki shafqat yo'q. Ular faqat mana shu bashariyatda, insoniyatda o'zining shaxsiy manfaatlari uchun foydalanishadi. O'zlarini obro' e'tibor orttirish uchun
ayşu işlet için faydalanacak. Bana şunu deyip sahabeler Arap yarım aralıdan dünyanın fatih kılıç için çıktılar. Ular dünyaya hocayın buluş için çıkanları yok. Belki başariyette kutkarış için çıktılar. Başariyette vahşilerde pencesinden kutkarış için. Dünyanın kapıları bugün asırlarda devam ediyken zulümden kutkarış için çıktı. Ular insanları, insanlarga ibadet kılıçtan kutkarıp, yalnız Allah'a ibadet kılıçta buyuruş için çıkan edin. Dünyanın torliğinden çıkarıp, ahiret kengliğine çıkarış için. Ve dinlerini zulmeden çıkarıp, İslam'ı adaletine kirgiziş için çıktılar. Ularga mana şu zahiri görünüşler, küçülü devletler yengil görme kaldı. Ularının kırpırıyorken bayrakları, ularının nazarına ilimli kaldı. Ularının kahramanlıkları, ularının belen binaları, ularının kural yararları, ularının közede hiçbir kıymet kalmadı. Korkut edigen bir nerseymez, belki bir sarap yokuşak kaldı. Ularga xuddi aqli hissi bo'lmagan bir rahmati, shafqati bo'lmagan bir hayvonga qaragandek qaray boshladi. Mana shunday qilib Qur'on mu'minlarni, ya'ni ilk musulmon jamoatini, ummiy savodsiz bo'lgan musulmonlar qalbini to'ldirdi. Ular hamma narsada orqada edilar o'sha davrda. Ya'ni axloqda ham, madaniyatda ham, aqidada ham eng orqada edilar. Lekin Qur'on ularni kuchga to'ldirdi. Iymon kuchiga to'ldirdi Qur'on. Ularni islom bilan sharaflanish, izzat bilan sharafga to'ldirdi. Ishonchga to'ldirdi. Va ularga narsalar bilan ularni haqiqatini ochib beradigan bir nurga to'ldirdi. Ular butun olamni bo'ysindirdilar mana shu bilan. Lekin olamga xo'jayin bo'lish uchun emas. Ve başka halklarga o'xshab şahsi manfaatlar uchun emas. Belki peshonalar ve boshlar sherigi bo'lmagan yolg'iz Allohgagina sajda qilish uchun bu ishni qildilar. İnsonlarni islomni chegarasiga kirgizish uchun, tavhid chegarasiga kirgizish uchun ular uylardan chiqdilar. Hozirgi kunda bizlar mana shu xitobga ular kabi loyiqmiz. Alloh taolo ularga xitob qilgani kabi wala tahinu wala tahzanu va antum la'lamu in kuntum mu'minin. Susaymanglar va g'amgin bo'lmanglar. Agar haqiqiy mu'min bo'lsangizlar sizlar g'olib bo'lasiz. Mana shu xitob qiyomatgacha keladigan har bir musulmonga tegishli bo'ladi. Xususan sahobalar eng zaif bo'lgan paytda ularga bu xitob kelgan. Yani Araplarning hattoki Arab yarim orolida ham davlati yo'q edi o'sha paytda. Eng zaif paytlarida mana shu xushxabar kelgan. Hozirgi kunda biz bo'lsak, dunyoda 2 milliard musulmon bor. Lekin shu bilan birga Alloh taolo bu oyatda aytayaptiki, "In kuntum mu'minin", agar mu'min bo'lsangizlar, agar haqiqiy iymon egasi bo'lsangizlar. Bundan ma'lum bo'ladiki, mu'minning qiymati shu iymonda bo'ladi. Bundan boshqa qiymati yo'q. Ya'ni insonni batareyasini mana shu iymon to'ldiradi faqat. Buni to'ldiruvchi kuch faqat iymon. Iymon bo'lmasa insonni hech qanaqa qiymati yo'q. Bizni Allohning nazrida hech qanaqa bir qiymatimiz qolmaydi. Va tarozida og'ir bo'lsa degan narsa ham mana shu iymon. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham Badr kunida mana shu narsani Allohdan so'radiki, jangdan oldin Alloh taologa yolvorib aytdiki, Allohumma in tahlik hadhihi al-isobatu lan tuba. Agar bu jamoat halok bo'lsa, hech qachon senga ibodat qilmaydi. Chunki boshqa muvahhid yo'q edi o'sha payt dunyoda. Agar ishlar quvvatga qarab hal qilinganda edi, ishlar lashkarlarning soniga, qurol-yarog'ga qarab xalq bo'lganda edi, islom va musulmonlari kelajagi bo'lmasdi. Hozir dunyoda biror musulmon qolmagan bo'ladi. Chunki o'sha kuni musulmonlar soni 313 dedi. Kofirlar bo'lsa qattiq qurollangan, boshidan oyog'igacha qurollangan 1000 kishi.
kichkina jamoat qanday qilib bu katta jamoatga g'olib bo'lishi mumkin? Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Allohga yolvordi. Agar bu jamoat halok bo'lsa, senga hech qachon ibodat qilinmaydi deb Allohdan so'radi. Mana shu bizning qiymatimiz. Butun musulmon xalqlari qiymati ham mana shu iymon. Agar mana shu chuqur iymon bizda bo'lsa va insonni butun hislariga, uni aqliga, shuuriga g'olib bo'ladigan, ya'ni insonni to'liq boshqaradigan bir kuchli iymon bo'lsa, lovullab turgan qalbida iymon bo'lsa, shunda Alloh taoloning va'dasi ro'yobga oshadi. Aksincha agar islomdan yuz o'girgan xalqlarga o'xshab, agar musulmon xalqlar ham yuz o'girsa, ular ham shu chiragan o'tinlarga o'xshab biron bir qiymat qolmaydi. Shuning uchun ham biz musulmonlar islomdan faxrlanishimiz kerak. Va aytishimiz kerakki, biz avvalon va oxiron biz musulmonmiz. Va islomimizni qo'rqmasdan aytish kerak. Ya'ni faxrlangan holatda, uyalgan holatda emas, siqilgan holatda emas. Va Alloh taolo bizga eng katta ne'matni berdi deb aytishimiz kerak. Bu islom ne'mati. Agar biz mana shu islom bilan faxrlansak, islomni ulug'lash, islomni qadrini bilsak, shunda Alloh taolo bizga nusrat beradi. Chunki Alloh taolo aytdiki, istavbillah, in tansurulloha yansurkum va yusabbit aqdamakum. Agar Allohga, uning diniga yordam bersangizlar, u sizlarga nusrat beradi va qadamlaringizni sobit qiladi. Lekin agar biz quruq ism bo'lsak, bizda haqiqat bo'lmasa, faqatgina islomni ismini ko'tarib yursak, dengizni ustidagi ko'piklariga o'xshab qolsak, unda Allohning va'dasi ro'yobga oshmaydi. Unda Allohning nusrati kelmaydi. Chunki butun ishlar, butun yechim iymonda. Ulamolar islomni daraxtga o'xshatishadi. Qur'onda chunki shajaratul toyyiba, ya'ni pokiza daraxtga o'xshatilgan tavhid kalimasi. Bu daraxtni ildizlari iymon, aqida, tavhid bo'lsa, uni shoxlari, uni ahkomlari. Va aytishganki, bu shoxlar bular muomalat, muasharot islomni shoxlari bo'ladi. Va barglari va mevalari bular axloq va siyosat. Demak, agar mana shu daraxtni barglari qurusa, masalan, bir daraxtni gullari qurusa, siz suvni nimaga quyasiz? O'sha bargga quyasizmi? Yo gulga quyasizmi? Yo ildizga quyasizmi? Ildizga quyamiz. Xuddi shunaqa, agar hozirgi kunimizda islom siyosiy sohada zaif bo'lsa, ya'ni mag'lub holatda bo'lsa, yoki axloqiy holatda, mag'lub holatda bo'lsa, ya'ni tanazzulga uchragan bir holatda bo'lsa, demak, suvni ildizga quyish kerak, ya'ni iymonni kuchaytirish kerak. Hamma narsaning yechimi iymon. Bir nomahramdan inson ko'zini to'sish uchun, shunga qaramaslik uchun bilak kuch kerak emas, bunga iymonni kuch kerak. Shuning uchun ham hamma narsani asli iymon bilan. Ya'ni Alloh taoloning nazrida insonning qiymati ham mana shu iymon bilan. Iymoni bo'lmagan bir narsa Alloh taoloning nazrida mana shu koinotda bu eng sharrul bariyya bo'ladi. Mahluqotlarning eng yomoni. Va hattoki Alloh taolo Qur'onda aytdiki, innamal mushrikuna najas. Mushriklar najasdirlar. Ya'ni iymoni bo'lmagan kofir, mushrik bo'lganlar ular najas bo'ladi. Ularni hech qanaqa qiymati yo'q. Va bu haqida salaf solihinlar mana shu oyat borasida aytishadiki, Hasan Basri aytadiki, inna a'yanahum najisatun kal khanazir. Ya'ni kofir mushriklarning badanlari cho'chqalar kabi najasdir. Ba'zi ulamolar aytishganki, ularni najosati hukmiy najosat deyishgan. Ya'ni haqiqatda badanlari najosat bo'lmasa ham, lekin hukman, hukmda najosat bo'ladi deyishgan. Lekin salaflardan ba'zilari ularda haqiqiy najosat deganlar ham bor. Chunki Hasan Basriyning gapida ularning zotlari xuddi cho'chqa kabi najosli. Va boshqa ba'zi salaflar aytishganki, kofir mushriklar bilan ko'rishgan odam qo'lini yuvsin. Shuning uchun ularning koinotdagi martabasi mana shu iymonni yo'qligidan shu darajaga ular tushib ketdi.
Şunun için bizi imanımız hançeli peske düşse, şu derecede bizi Allah'ın nazdindeki mertebemizden şüket olur. Ve bu ümmetli mertebesinden şüket olur. Şunun için geçin fakat imanla. İmanını küçüğe itiredigen işlerde biz özümüzde lazım tutuşumuz. Yani kayısı nerseler veren iman küçüğe itiredigen. Bu nerseler evvela insan Kur'an'ı düşüngen halde okusun. Kur'an'ı düşünüp tefekkür kıyken halette okusun. Bunun imanı ziyade var. Bundan teşkarı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Ölümü köp yesleylerdi buyurken. Ve kabirleri ziyaret kılıyorlar. Bunu sizlerce ahiretli izleter. Ölümü izletendir Peygamber'e ettiler. Ve ölümü izleş hakkında nihayette köp hadisler var. Şunun için yani şu insan özünün ölümünü oylaşı, kabirlerdeki haletleri tasavvur kılış. Ve ondan ki hayta tirilişi tasavvur kılış. Ve insanların hanesine tirilip, hangi uzak yıllar kıyaşta gidip küçüğü, ondan ki hayatlarının şefaati. Yani şu kıyamette, mahşerde bulunan haletleri tasavvur kılış gibi. Hemen ondan ki savaş cevap başlanışı, sahifeler tarikatılışı, her insan özünün sahifesini okuydu. Uyurduğu günahlarını kütmeyen, küçükine günahlarını görüp hayran kalıp aytadı ki bu kitap kelime buldu ki katta ve küçük günahlarını hemesini yazdı ki böyle hayran kalıp. Bana şunları tasavvur kılış gibi. Bundan ki tavazlı ölçeledi insanla ameller. Günah pellesi ağır baskerler dozak geçiyor. Savaş pellesi ağır baskerler cennet geçiyor. Sırat köprü giden o kişiler tasavvur kılış gibi. Sırat köprü giden insanlar üç kısım olan. Bazılar tez ötüp etkenler bo'ladi. Bazılar tushib ketganlar bo'ladi, dozoqga to'g'ridan-to'g'ri. Ve uchinchi qism jarohatlangan holatda o'tadi. Emaylar, chunki Sirot ko'prigida dozoqdan chiquvchi ilgaklar bo'ladi, temir ilmoqlar bo'ladi. Ular uchib kelib odamlarni ilishga harakat qiladi. Shunda ba'zilari go'shtlarini ilib ketib, tanasini tilkapora qilgan holatda emaylar zo'rg'a o'tganlar bo'ladi. Mana shu dozoqdagi holatlarni tasavvur qilish kerak. Insonlar qanday yonayotganini, dozoqilarni tanasidan chiqayotgan yiringlarni qanday ichayotganini, zaqqumni ichayotganini. Zaqqum zaharni ichgandan keyin inson suv ichgisi keladi. Shunda ularga hamim qaynoq suv beriladi. Uni ichaman deb yuziga yaqinlashtirilganda nihoyatda qaynoqligidan yuzini terisi yerib tushib ketadi. Keyin uni ichgandan keyin qornidagi ichaklar yerib tushib ketadi. Va boshqa do'zoxdagi boshqa azoblarni eslashdi. Olovdan bo'lgan choy ishatlar, insonlarga qatron, ya'ni qora saqichdan bo'lgan insonning ustiga liboslar kiydilar, kuydirib turli azoblar berdilar. Undan keyin jannatdagi holatlarni eslashdi. Jannatga jannatning darvozasiga mo'minlar so'raganida payg'ambarimiz şefaat kılar. Yani kirişler için. Şimdi Peygamberimiz Allah'a dua kıyanıdı. Allah da Allah ruhsat verirdi. Darvazası açılıp birinci Peygamberimiz kirer. Ve birinci yani şu Peygamberimizin ümmeti kirerdi. Ve hem de öz cayını barıp topladı. Bunlarca cayları köstetilirdi. Karıştılar tamamen. Ve cennetteki insanlar özünü havlusu gekiyemdi. Özünü haşemetli sarayları gekirerdi. Yani durlardan, katta katta durlardan yasalgan, bitta dona durdan yasalgan ichxonalarga to'la katta katta saroylar bo'ladi. Ve shishali saroylar bo'ladi. İçiden tashqarisi ko'rinadigan, tashqaridan ichkarisi ko'rinadigan. Ularning xonalarida qurayinlar, bog'larda, so'rilarda yaslanib o'tirgan jannatiylarni tasavvur qilish kerak. Nozik ne'matlarda go'shtlar, sharoblar ve sut daryolari. Sharob daryolari, asal daryolari, mana shu to'rt xil daryolar va buzilmaydigan suv daryolari, shularni tasavvur qilishdi. Va undagi mevalar, inson xohlasa egilib olaveradigan mevalar. Inson bog'da aylanib yurib, shu mevalardan terib o'z xohlaganicha yuradi. Insonning zehniga nima kelsa, nima bir lazzat, nima yaxshi narsa bo'lsa, shu narsalar muhayyo bo'ladi. Insonning fikriga kelganlar. Ve en katta ne'mat Alloh taoloning jamolini ko'rish bo'ladi. Har juma kuni insonlar Alloh taoloning jamolini ko'radi. Ve Alloh taolo insonlarga aytadiki, sizlarga yana nima beradiganida aytishadiki,
sen bizi cennetke kirgizdin, çünkü nimetler verdin. Yani ne buluşu mümkün? Degen de Allah Teala aytadı ki, ben sizlerge özümü rızalimimi düşürem. Ve başka hiç kaçan gazaplanmıyorum. Bana şu hadislerden tasavvur kılıç gerekiyor. Ve bana şu narsanı her kim kılıç gerekiyor. Şu insanın imanını ziyade eder. Ve başka kitab-ı sünnetteki gen zikirler, ertelerdeki keskonun zikirler, bana şu narsanı. Ve başka kök günü kitab-ı sünnetteki gen ameller var, imanını ziyade eder için. Şunlar lazım tutuşuyor. Şimdi bu sahabelerin okşayan ve imanla çıkışımız var. Yani bu narsa hareket bilen bo'ladi. Uzun uzundan bo'lmaydi hech qachon. Fakat yine bir narsani eshitib ketaverish bilan bo'lmaydi. Unga amal qilish kerak. Harakat qilish kerak. Alloh taolo foydali din bersin. Subhanallohi va bihamdihi, la ilaha illalloh, astagfirullah.